Kecha kechqurun nima bo'lganini aytsang, men senga o'sha jinoyatchini topib beraman. Ehtimol uni men sendan oldin toparman. Jiddiy aytyapsan? Kel unda bahslashamiz. Xo'jayin, bu juda katta ish. Qaysi ahmoq jinoyatchilar to'dasini boshlig'iga tashlanishi mumkin? Menimcha bu aniq tentak qotil. Jinoyatchini pichoq bilan siylashdi. Qanday bo'lmasin, uni topib kel. Uni bu yoqqa chaqiringlar. Nima xohlaysan? Barchasini aytib berib, keyin jinoyat oshxonangni boshqaraver. Men senga odamlarimni beraman, sarf xarajatni qoplay. Xo'sh, undan keyinchi? Kim birinchi uni topsa, u o'shaniki. Unda 5 ni ol. Gangster va politsiyachi Iblisni birga tutishadi. Mashinani to'xtat. Biz uni shu yerda qo'lga olamiz. Qotilni faqat biz qo'lga ola olamiz. Bu o'yinda 3 kishining joni tikilgan. Uni yo'q qilamiz.